Xo'p, bugun biz sezon ochamiz. Men bilmayman. Bu eş sezonni ochganimizda bu akkauntda endi yozgancha qoldi. Endi biz xo'p, ochamiz. Xo'p, chuz o'tirmayman, qani boshladik. Ochish. Hamma hozir ochish ochamiz, lekin ochish sezonni ochamiz. Xo'p. Eng kerakli payt, vobshe zo'r choy. Mana Brawl pas ochildi. Qaraylar. Gold olamiz birinchi bo'lib. Qaraylar, vobshe zo'r gold. Gold imba. Qaraylar, yo imba degandim, sochim chot keskin. Keyin yo'q bilan bermay turamiz hozir. Tanga olamiz. Hop. Olio. Sizni ochaman. Ha, keyin sizni ochish zo'r tarafchi. Ammo ot skin bilan gold skinni olamiz bizlar. U skin takrorlanmagan chiqmaydi. Agar keyin sezonni ochganlar azgincha aylanib qoldi. Gel sezonni ochganlar akkaunti juda ham qimmat ketadi. Gel sezonni ochganlar. Chunki gel skin hech kimda yo'q. Bo'ladi. Gel skinni hozir men sotib olaman o'sha. Lekin gel pochta berilgan gibi narsa. Hop, keyin mana qanday o'zgartirib olay. Kelinglar, sotchi. Svet. Ay, kaf kiro bo'lmadi. Kelinglar. Hop, Leon man bilan naqalik bilmaydi. Hop, spray. Leon videoga tushotgan rostdan ham bilmaydi. Hop, shu paytda hozir mana yo'da Leonni kanaliga obuna qo'yildi. Va minidan boshladik. Lazim shu zo'rim agar chiqib ketmagan bo'lsanglar ko'ringlar. Bu yo'lni tezroq ochaman. Mini qomada. Balshoy. Привет, ой. Shuni tushmadi. Mayli. Hop. Hey. Jimi azgin chiqdamiz. Azgin yana. Hey. Huh. Neli sakkiz. Hatta balshoydan tushirsam boshda. Oo, tanga. Hozir. Hozir shunda afterski yozib olayin. Ha, bitta bir tugam ekan. Bitta bir. Bundan yaxshiroq tushsa. Kimga beraman endi? Kim bor? Edgarga beraveramiz. Da, bu akkauntimni mana to'planyapman. Sezilgan bo'lsa kerak mana. Grif bormi bu akkauntda? Ularni man bilmayman. Kechmi kutamiz. Mayb 5-ta Brawl Stars nima qotdi? To'xtanglar. Kodni shuna o'zgartirib olay. Eng yaxshi kod menimcha AU. Menimcha zarar ham ko'rib qolgan bo'lsangiz kerak. Avrum. Ikkita qoldik, ikkita. Xo'p, jumi. Brawl Stars. Hop, jimi. Sezon ochdik. Why you? Oy, yomotta. Nani. Man, nani ham yaxshi. Ha, kimgadir berishimiz kerak. Hop, nani. Bitta nani.
Dostlarım ben düştü. Hop hamiga xayr, mana uje action bo'ldi. Keyin Leon yuzini nani ko'rsatib qo'y. Hamiga xayr. Podpiska va like bosib qo'yinglar, komment yozib qo'yinglar.